Ey marhamatli Robbim, sen izzat sohibi bo'lgan eng aziz zotsan. Boshqalarga izzat beradigan al-Muizsan. Qalbimdagi har bir holatdan xabardor al-Xobirsan. Mening ichimni ko'rib turgan al-Basirsan. So'zlarimni hammadan ko'ra yaxshiroq eshitadigan, hech bir kimsa meni eshitmasa-da tinglay oladigan as-Samiysan. Dardlarimga davo beruvchi hech kim yo'q. Sen ash-Shofiysan. Marhamat qiladigan biror bir zot yo'q. Sen ar-Rahmonsan. Gunohlarimni kechiradigan faqat sensan. Al-G'afforsan, al-G'afursan, al-Avfsan. Ayblarim ochilsa sendan o'zga berkituvchim yo'q. Sen as-Sattorsan. Qiyomat kuni tirilganimda jonimni qutqaruvchim yo'q. Sen borsan. Oxiratda iymon keltirib, solih amal qilganlarga rahmat ko'rsatuvchi Ar-Rahimsan. Ey abadul abad tirik bo'lgan Al-Hay. Ey abadul abad o'lmaydigan, uxlamaydigan Al-Qayyum. El jonini oladigan Al-Mumit. Ey jon ato qiluvchi Al-Muhi. Robbim, meni o'z holimga tashlab qo'yma. Dushmanlar qo'lda xor qilib qo'yma. Tanamdan istasang jonimni ol. Senga aslo isyon etmasligim uchun menga yordam ber. Allohim, men faqat gunohlardan iboratman. Jonimga ozor yetsa uni qutqarishni istayman. Senga tavba qilib, doim tavbamga xilof qiluvchiman. Na tavbamda turaman, na taqvo qilaman. Namoz deya o'qiganimda na xushu, na huzu bor. Zakot deya berganimda minnatlar mujassam. Roza deya tutganimda hamisha masiyat. Allohim, ne'matlaringni shukrini ado etmadim. Meni kechir. Seni qo'yib maxluqlaringdan qo'rqdim. Tavakkalni tashlab sabablarga yopishdim. Meni kechir. Allohim, seni unutib men dedim. Meni kechir. Allohim, na so'zimda ishonch, na ko'zimda quvonch, na qalbimda to'at, na jismimda itoat. Turgan bitganim xiyonat. Sadoqatimdan asar yo'q. Allohim, chimdim ibodatimni tog'dek ko'rdim. Tog'dek gunohlarimni esa zarradek bildim. Yo'lingda mashaqqat chekishdan qochdim. Allohim, kofirlar oldida meni xor qilma. Xiyonatkorlaringdan meni uzoq tut. Allohim, rasulimiz yo'lidan yurgas, uning xulqi bilan xulqlantir. O'zingga bo'lgan muhabbatni, sidiqni, itoatni ber. O'zing rozi bo'ladigan ishga meni yo'lla. Allohim, menga ofiyat ber. Qalbimni o'zingga bo'lgan iymon bilan limmolim ayla. Qalbimni Qur'on nuri bilan nurlantir. Allohim, to'ymaydigan nafsdan o'zing saqla. Bir on ham zikringdan ayirma. Tanimni sog' qil, kibrli, takabbur bo'lishdan o'zing asra. Xokisor va kamtarlik ber. Allohim, mening qo'limdan biror ish kelmaydi. Agar sen menga rahim etib chora etmasang, halok bo'laman. So'zi go'zal, amali xunuklardan qilib qo'yma. Allohim, qalbim to'la xato, yelkam to'la gunoh, menga o'zing najot ber. Qiyomat kuni o'z soyangdan joy ber. Allohim, so'roq savollarimni oson qil. Qiyomatda shafoatingga loyiq qil. Jamolingni beparda ko'rishni nasib et. Allohim, meni do'zax o'tidan o'zing asra. Agar qalbimni yumshatmasang, u toshdan ko'ra qattiqdir. Allohim, hidoyat qilganingdan keyin meni noto'g'ri yo'lga og'ishimga izn berma. Allohim, bu dunyo va oxirat yaxshiliklarini tugal qilib, duolarimni qabul et.